102'de donan maşinler hazır tayyor. Boşlanırız artık 10 foiz tüle maşinler sıralarda ortaksayız böyledi. 102'de donan maşinler 10 foiz bile. Rasul olsun arkaya kayıt kılsıran böyledi. Kolasa kredi. Aha. Yani bu legendarni, centrani, çoyunu, damını veredigen maşina. Şunu ayetemem yakında kilitli mi değil mi? Aha bu keçe geldi. Kolonisi biton deydi ki. Aha. Ana bu hakiki biton. Bana. Bana bu hakiki komfort. Amerikanka, Optra, Zimmer, bu ne kadar nasıl gerek yok. Ama sözler bulacaksam. Tayyor. Polis havada uçmaya düzeltirseniz, şuna kele salonga töleysiniz. Öz maşina olup çık gidelim. Kullas bir yokunuz, hafta kredit kanaka böyledi. Hafta kreditleri boşlanmış 10 foiz tölep, o gelin 5 yıl geçen o salayan böyledi. Şimdi onun en kameran toplam. Şimdi uyuyor, özüzge boru, sonra dizine gelip çıkan kolda. 30 foiz kısa ezen böyledi, 40 foiz kısa ezen böyledi, 50 foiz. Boşlanmış 10 foiz tölep, 5 yıl geçen 24 foiz. Mana. 24 foiz. Oldan SBS 2023 yılının okurlarında boşlanmış 50 foiz tölep durup, kol gelin 3 yılda töleseyiz, 24 foiz de foizdi. Ama hazır 10 foiz tölep, 24 foiz. Koyup kullan, sadece toplumlar işlemine Kiye Bukhara'ya bize, Kiye Bukhara'dan sizlere 2024 yılında bomba yangilerini köşesi maksatı yedik geldik. 102'de avtomaşina Kiye Bukhara'nı skladiga tayyor turuptu. Gelip, küçük gerek yok, şu yönü özden sırrazıga, nalitçige, bemalol minip gete olasız. Hoklasayız, nakitke hoklasayız, kreditke hoklasayız, rastlaşıge. Buna hangi yangilikler fakat Kiye Bukhara'da. Endi video devamında çiroyli qilsizlarga ma'lumotini beramiz. Viloyatdan keladiganlar uchun alohida sovg'amiz bor. Xullas qalon mana. Endi yangilikni zo'ri. Qani videoga marhamat. Barchangizga alangali assalomu alaykum. Sizlar bilan Bek Bukhara kanalining admini o'tkirbek. Aziz obunachilar, Bek Bukhara jamoasi Kiye Bukhara avtosaloniga yetib keldik. Kiye Bukhara'dan 2024-yilda qanaqa yangiliklar bo'lyapti? Hozir sizlarga shuni chiroyli qilib ko'rsatib o'tamiz. Mana bu avtomashinamiz Kia Cerato avtomashinamiz yaqinda keldi Kia Bukhara'ga. Narxlari ham arzonroq. Hozir sizlarga shuni chiroyli qilib ko'rsatib o'taman. Mutaxassis tomonidan Kia Bukhara'dan bo'layotgan yangiliklarni bir podrobni bir tushuntirib o'tadilar. Shu avtokreditlar ochilgan, avtokreditlarni ham chiroyli qilib ma'lumotini beradilar. Xarid qilmoqchi bo'lganlar bo'ladigan bo'lsa, bemalol Bek Bukhara kanalidan ko'rib keldik desangizlar, normal chegirma bonuslarga ega bo'lasizlar aziz obunachilar. Xo'p, adresimiz Buxoro viloyati, Buxoro shahr markazi, Karvon bozoridan Kogon kalsoyga qarab ketadigan yo'l yoqasi. Xo'sh. Yosh katta odamlar bilsa kerak, eski Ozeron ustiga. Cherry avtosaloni va Kia Bukhara avtosaloni shundaygina yonma-yon. Ekranda telefon nomerlar qoldiramiz. Mana shu telefon nomerlarga aloqa chiqib, bog'lansangizlar sizlarga mutaxassislari chiroyli qilib, podrobni qilib tushuntirib o'tadilar. Musofirdan yurib bizni ko'rayotgan akalarimiz, oltin boshlaringiz omon bo'lsin. Oila va yaqinlar bag'riga sog'-salomat kelishing hammalaringizga nasib ro'zi aylasin deb qolamiz. Kiya Bukhara'dan bo'layotgan yangiliklar 2024-yildagi birinchi videomiz Kiya Bukhara'dan. Yangiliklarni hozir o'zlaringiz ko'zlaringiz bilan ko'rib, quloqlaringiz bilan eshitasizlar. Qani video? Qo'yib, aziz obunachilar, mana Kiya Bukhara'ga yetib keldik. 2024-yildagi eng birinchi videomiz. Bilamiz, Kiya Bukhara hamma vaqt yangilik qilishda davom etadi. Hozir biz mutaxassislardan chiroyli ma'lumotlarni olamiz. Behruzbek ukam, assalomu alaykum. O'tkir aka, assalomu alaykum. Yaxshimisiz, sog'ligingiz yaxshimi? Charchamasdan o'tgan bayramlar bilan. Rahmat, bayramlar yaxshi o'tkazib bo'ldingizmi? Rahmat, Xudoga shukr. Ishlar ham boshlab olindi. Kiya Bukhara ham ochildi. Xolasa 2024-yilga bismillah deb bel bog'lab, xolasa xalqimiz uchun foydali bo'ladigan avtomashinalarni uzog'ini yaqin, og'irini yengil qiladigan avtomashinalarni ketirishga davom etadi. Bilamiz, Kiya Bukhara yangilik qilish bo'yicha birinchi o'ringa da. Birinchi o'rinda albatta. Xudo xolasa bugun ham kutib qolamiz obunachilarimizga qani 2024da qanaqangi yangiliklar, chegirma bonuslar, qulayliklar boshlandi. Xo'p, o'tkir aka qarang, biz bomba yangiliklar qilsa bilasiz, shu bitta yangilik qilamiz, hammasi bomba bo'lib sraz ko'tarilib ketadi. Yaram bu narsadan to'xtaymiz, teng bo'ldi. Yangi yilda. 2024-yilchi yilda. Misol uchun, mana ko'rishingiz mumkin. Yangi Kia Cerato Gentra'ning o'rniga buni o'tkir aka qorasini qo'ymadik. Qorasini qo'ymagan sababi, qorasini qo'ysak ustiga hamma nima desam bir talash bo'ladi do'stiga bu narsani. Shu uchun shuni qo'ydingizlar. Hozir buni bir chiroyli video avzor qilib ko'rsatib o'tamiz. Haqiqatda ham Gentra'ni chopa oladigan mashina ekan. Albatta, 1.6 atmosferna aka. Daliga chiqsangiz, trassaga chiqsangiz 5 litr rasxod. Shaharning ichida 7 ta rasxod. Bunaqa rasxod aka qaysi mashinada bor aka? Temir bunaqa motorda aka. Agar sedan varianti. Sedan varianti aka, yumshoq shaharda. Endi buni nechi xil rangidan bor? Xo'p, buni hozir sotuvda
Mana shu ko'rib turgan ko'k rangingizda bor, qora rangidan bor, oq rangidan bor, keyin qizil rangidan bor va mokrasol rangidan bor. Mokrasol rangidan. Zeki 2 deyladi, o'shandan bor. Tayyorga turibdi. Tayyorga turibdi, sizlar olib ketadilar. I bu hozir ko'rib turganingiz birinchi pozitsiyasi. Ikkinchi pozitsiyasidan uje luklari bo'ladi. Diskalar, saka diska bo'ladi, bularda hozir yevro deysiz. Aziyali diska. Buniki yevro diska bo'ladi. Lekin imminda menga yoqadigan O'zbekiston sharoitida to'g'ri keladigan mashina imminda mana shu. Sababki o'zimizning mashinalarga o'xshaydigan sedan variant mashina. Ham bagajı bor, ham oldi motori oldiga joylashgan avtomashina, haydashga qulay avtomashina. Shahar ichida vaqtsiz. Cobalt bilan Sentra'dan ularni davini beradi, ularni. Anchagina yaxshi mashina. Plus tomonlar vaqtsiz ko'p bu narsani. Xo'p. Bu avtomashinamiz bir motor qilmasini ochsangiz, bir motor qilmasini ko'rib o'tsak, yangi mashinaning bir motorini ko'rsatmasak, bo'lmaydi. Tushunadiganlar bo'lishi mumkin. Bir mashinaning motor qismini ko'rsatmadingizlar, yigitlar, deyishim mumkin. Mana ko'rishingiz mumkin. 1.6 dons motor. Atmosferniy, metan, propan, bez nima? Bez otkaz. Bemalol qo'yaverasiz. ABS. ABS'lar hammasi. Atmosfer motor benzin tanlamaydi. Benzin umuman tanlamaydi. Benzin rasxodi nechta? Premiyama. Shaharning ichida 7ta. Maksimal nechta 7ta bu? Bu sinab ko'rilgani bu narsa. Sinab ko'rilgani. Buni bir bilan ikkinchi pozitsiyasi 1.6 motor bo'ladi. A 3-inchi pozitsiyasida bo'lsa, o'zi 2 motor bo'ladi. 2 motor. Lekin ko'pchilik sevib xarid qiladigani 1.6 motorli. 1.6 motor. Chunki rasxodi ham bilasiz, rasxodi motor ham oddiy motor, gavdaga yarashgan. O'lsiga yo'liga xizmat qiladi bu narsani. Metan, propan o'rnatadigan bo'lsak, aziz obunachilar, hech qanaqa muammo bo'lmaydi. Albatta. Sababiki atmosferni benzinga yuraman desangiz 80 so'm bo'lsangiz ham shahrda bu yoqqa tiqmayotgan. O'zi ha 80 so'm bo'lsangiz ham bo'ladi, lekin ertangdan eshitgan bo'lsangiz eshitdim endi 80 ham yoqilar ekan degan narsa. Ha 80 ham yoqilar ekan degan. Ha men endi bularga bemalol nima ham bilasiz 80 ham ketadi, metan ham propan ham yuratsangiz bo'ladi. O'zida datchik svetasi bor. Datchik darajasi, ya'ni qorong'u tushsa o'zi avtomatik leddan bilan joylashtirib nima faralar led nosarif yonadiganlik. Kruiz kontrollari, klimat kontrollari, hamma narsasi bor. Diskalar Euro, razmer necha? 15 diska. 15 zavodskoy kumxo solus. Kumxo bilan kelgan zavod ish bo'lgan. Yumshoq balon bilan kelgan. Yumshoq balon bilan. Xo'p, tanirovka tortib qo'yilgan bu reklama abrazesga. Abrazesga. Shunaqa. Buni ruxsat yo'q, hech qachon oldida ham yo'q. Loblar bilan. Mana. E'tibor beramiz buna. Sidinlari, o'rindiqlari materiallik. Rullarga e'tibor beramiz. Korobkamiz avtomat kontrol. 6 bosqichli avtomat korobka. Monitorlari bor. Tarpeda ham nima deydi? Yumshoq kojadan ekan. Mana. Orqa o'rindiqlari Mercedes deflektoriga o'xshagan. Ha, mana. Deflektorlar Mercedes o'xshab ketgan. Oynalar, kak polosha mana bu yerda mana koja mana e'tibor beringlar, yumshoq. Qo'lishlarga joylagan koja, qolgan joylari yumshoq plastikdan qilingan, qirilmaydigan. Keyin bu o'tkir aka, mana bu yerim 1.85. Aha. Mana. Hozir mashinaga qulay qilib o'rnashib oldim. Mana. Mana shunday menga qulay haydash. Zo'r. Silmayman. Rossiyani ham qancha ko'p. Keyin orqasini ham bitta ko'rsatamiz. Ishonasizmi yo'qmi? Bu hech qanday nima emas. Imminda menga yo'qdi. Sedan variant mashina. Sedan bo'lsa. Kompaktlida bu narsa. Sababki shahar ichiga ham, shahar tashqarisiga ham bemalol ketadi. Mana. Joy bor. Bemalol. O'z Gentraga yoki Cobaltga o'tirsam agarma, oyog'im ana shunday keladi mana. A bunga o'zi ko'ribsiz. Ancha joy bemalol ichiga beradi. Kolonkasi 4ta eshikka joylashgan. 4ta eshiklarga joylashgan, orqasidan ham zavodskoy samofer bilan. Ha. Oldida ham, orqasida ham. Bular hammasi samofer bor. O'zi bitta bagaj qismini ham ochib ko'rsatamiz. Aha. Kia Cerato. Biz kerak. Bagaj qismini ko'ramiz, ha? Ha, nasib bo'lsa. Xo'p, aziz obunachilar, e'tibor beramiz. Sedan avtomashinamizning bagaji juda katta. 502 litr obyomdagisi. 502. Zapaska balonlarida katta. Kak butun mehmonxona aziz obunachilar. Bemalol. Mana. Nima qilib? Mana. E'tibor beramiz. Bitta metanchani qo'ysangiz ham joy katta bo'ladi-da. Shu, bagajga kelgan zapaska. Zapaska. Hammasi bor. Hammasi bor. Xo'p. Ortiqcha hech narsasi yo'q. Ko'ribsiz. Bagajning o'zi. Zo'r. Zadni kameralarigacha bor. Bu led bilan joylashgan. Bu bilamiz endi Kia'ni barcha avtomashinasiga zadli vid, peredni vid kameralari zavodskoy. Albatta, albatta. Ko'p. No, endi peredni 360 fullarga bor. No, hammasiga zadni bor. Hattoki Bongo'ga ham zadni vid kamerasi bo'lmasa ham zadni parktroniki bor.
diskası yiyorken kumko balonlarda razmer ne çiğne bunlar? 15 razmerde. 15 razmerde ki yumuşak balonlar. Yumuşak balon. Balonlar nasıl yapıyorsunuz? Ha balon. Kim centranı alıp onun yanına 5 ömür tıkanına göre öyle şuna olsaydı eğer bunu, ondan ham arzor oluşadı. Şuna kadar. İyi ham, hamın asası özde bu. Cruise control yan var. Hakikaten yan var. Boşkanasalar yan var. Hakikaten yan öyle. Bana, körgen odam özü, misal kilip körse közü bilen, özü goh bilede. Bu maşını hakikaten eminde bana yok. Kredisi közü, birinci ölçün gülüşedi. Çünkü çakarın içi yürüşken kulaydı bu nasıl. Şuna kadar. Şuna ötürüz, ben onu hamacayı kürkete verir bu maşını. Şuna. Hop, şimdi bunu tülo usulları kanaka bizge bir malumotunu verseyiz. Narxlari bilan necha xil pozitsiyada ishlab chiqariladi, ranglari, hammasi haqida bir chiroyli ma'lumot berib o'tsangiz, bu yangi avtomashinamiz. Xo'p, qarang, O'tkir aka, narxi keling shuni sir deb qo'yamiz. Salonga kelsangizlar, narxni aytib, kelishtirib, bog'la sikka qilasiz. Bunda ham sikka bor, tan narxidan 5%. Tan narxidan 5%. Tan narxidan 5% sikka qilib beramiz. Keyin rasrochkasi bor, rasrochkasi 2 xil. Boshlang'ich 40% to'lasalar agar, qolgan 60% ni 1 yilga bo'lib to'laydilar. 5%. 5%. Boshlang'ich 60% to'lasalar, qolgan 40% ni 5% 1,5 yilga bo'lib to'laydilar. Keyin yana bitta narsa ochildi bizaga. Boshlang'ich 10% to'lab turib, misol uchun mashina 100 million bo'lsa, boshlang'ich 10 million beradilar. Qolganini 5 yilgacha, 3 yilgacha, 4 yilgacha, xohlagan muddatgacha kredit qilib olsalar beradi. Boshlang'ich 10% bilan. Bu narsa yo'q edi, keyin foizlar stavkasi ham tushdi, sizda bo'lsa oldin 50% ni to'lasangiz ham 29% edi, 50% hozir o'sha narsalar 24 ga tushib qoldi. Yilni boshi bilan ko'rib turibmiz, mana mijozlar уже yetarli, yilni boshiga avtomashinani 24 qilib olaman degan akalarimiz ko'p kelgan. Hozir ana endi bugun 10-yanvar sanasi 2024-yil. Avtomashina xarid qiladigan bo'lsak, tex pasportida 24 urib beriladimi yo 23 bo'ladimi? 24 ulib beriladi albatta. 1-yanvar bo'lsa ham уже 24 tex pasport ham, shotsrovka ham 24 deb chiqadi. Xo'p, buni necha xil pozitsiyasi bor, Behruz? Buni 3 xil pozitsiyasi bor. Lux, komfort va nima? Premium pozitsiyasi. Xo'p, Behruz endi qarang. Avtomashinani necha xil pozitsiyasi bor? Xo'p, hozirda buni komfort, ya'ni ko'rib turganingiz komfort pozitsiyasi, lyuks pozitsiyasi hamda GT line pozitsiyalari bor. GT line o'zi u full pozitsiyasi bo'lib, 2 motorli, motor ham 2 bo'ladi, rasxodi ham o'shanga qarab sal yuqoriroq bo'ladi unda. Endi motor kuchliroq bo'lgandan keyin rasxodi ham ko'proq bo'ladi. Drive'ni yoqtiradiganlar bo'lsa, marhamat, o'sha bemalol 2 ni olishlari mumkin. Endi atak bu ham podarka emas. 1.6 bilasiz, bu narsa bemalol Dons koreys motorlar. Shunaqa. Qo'yib. 3 xil pozitsiyasi bor, to'g'rimi? 3 xil pozitsiyasi bor. 3 xil ham tayyorga bor. Tayyorga tayyorga bor. Kelishadi. Bizaga hozirda 102 ta mashina tayyor nalichida bor. 102 dona tayyor Kia brendi asosida ishlab chiqarilgan. Barchasi ham bor. Tayyorga turibdi. Tayyorga turibdi. Bemalol kelasiz, bitta pasportcha bilan nasib bo'lsa, shuni shartnomani olasiz. Xudo xolasa. Rasrochka bo'lsa, rasrochka, kredit bo'lsa, kredit, dogovorcha mashina sizniki nasib bo'lsa. Nasib, xudo xolasa. Eng asosiy chegirma bilan. Qarang. Mashina pul bilan keldik deylik. Mashina xarid qilmoqchi bo'lsak, necha kun davomida bitadi bizning ishimiz? Yo'q. Yo'q, kun emas. Uzoq bilan yarim soat kerak. Yarim soatga. Kelasiz pasportingiz bilan, agar nima bo'lsa, agar turmush o'rtog'ingiz pasportlarini olib kelasiz, nikoh guvohnomasi, bankka kirasiz, banklar hammasi notarius bankka tekinga bo'ladi i bo'ldi, yarim soat ichida siz pulga oladigan bo'lsak ham ayolimiz kerak bo'ladi-da. Yo'q. Naqd pul ayolimiz kerak bo'lmaydi. Avtokreditga notarius degan narsa bor, notarius hozir oldin o'zingiz borib notarius qilardingiz, hozir hammasi bankni ichida i keyin tekinga. Shu yerni o'ziga bo'ladi. Shu yerni o'zi bitadi, bank ham shu yerda o'zimizda ichkarida joylashgan. Xo'sh, endi qarang. Avtokreditga oladigan bo'lsak, ish haqqi, kafil kerak bo'ladimi? Avtokreditga oladigan bo'lsak, yo'q. Aha. Kerak emas. Endi ayrim usloviyalar bor, kerak bo'ladi. Misol uchun boshlang'ich 10% to'lab, qolganini masalan, 5 yilga olaman desangiz, ish haqqi kerak bo'ladi. Unda ish haqqi kerak o'zi. Misol uchun o'zingiz ish haqqi yetmasa, kafil qilsangiz bo'ladi. Shuna. Xo'p. Keling endi bu yog'i xalqimiz ko'p oladigan, ommabop bo'lgan Kia K5'dan devam etsek. Böyle şunu yakalamız. Kia K5. Bu hoz kırıp durganımız ikinci paysası. K5'in lüks light paysası. Hop. Oldu orka parktroniki. Orka kameraları. Size ne podagrev. Klimit kontrol duğuk zonu böyle de. Onda ucu. Pul ne full var yani. Bunun motoru iki motor. İkilik motor. İkilik motor. Atmosferini. Atmosferini. Dons motor bu. Özü Kia'larda fakat yine Karnival bulan Stinger'da turbinaligi bor. Qolgan hammasi
Nima? Atmosferani bo'ladi. Slenderlik. Bu 2 Dons atmosferni motor. ABS. ABS gidravlikalari elektronni. 0 dan 100 gacha ham 8 sekundga chiqadi 2 ligan. Bu 2 uchun ham kam emas. Hozir bizda bunaqa joy ham yo'q bo'lsa degan. Ha, hozir hamma joy. Hamma joy radar. Endi diska balonlari o'zini bu xos qarang. O'tkirakka bu xos tuning qilingan, ya'ni tomlari qoraytirib, betmanlar qo'yib, diska balonlari almashtirib, orqasiga spoilerlarigacha ham qo'yilgan bu narsani. Salon qismidan boshlaymiz, qarang. Xo'p, men bu yon tomondan kelaman. Xo'sh, kel. Avtomashinani tomosha qilinglar. Beskulchoy do'stib bor ekan, ha? Albatta, beskulchoy do'stib. Xo'p, mashinani zavod qilishi start stop. Avtoholti, ruchnoy, ya'ni qo'l tormozi, zadniy vid kamerasi, parktronik rejim almashtirishi, sizni qizdiradigani, cruise kontrollari, klimat kontrollari, komfortni hammasi bor. Ha. Komfortni hammasi bor. Datchik dajda, datchik svetasi bor. Misol uchun, ana bu yoqdan avtoga qo'ysangiz agar, yomg'ir yog'gan paytiga buni ko'tarib tushirib turmaysiz. Yomg'ir yog'ishiga qarab o'zi avtomatik tozalaydi. Ha, laboyga yomg'ir tomchilaganda, yomg'ir tomchilaganda bo'ldi, o'zi tozalaydi. Nima svet ham bo'lsa agar avtoga qo'yganingizdan keyin o'zi qorong'u tushsa yonadi, o'zi yorug' tushsa agar yana qaytib o'chadi. Masalan, tunnelga kiramiz. Tunnelga kiramiz. Yonadi. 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 Chiqayotgan paytimizda o'zi quyosh yorug'likni ko'rgandan keyin o'zi o'chadi bu narsada. I zavodskoy kolonkalari ham nima bilan joylashgan? I sambuferi ham bor, oldida ham, orqasida ham. Airbaglar ham bu asosan airbag bizaga. Burada, bu yoqda passajirlar oldida, P-obrazga, orqa sidenida ham. Albatta, oxiri orqasida ham bo'ladi. Endi Mehros Kia ham xavfsizlik birinchi o'rinda qo'yadi, sababki inson hayoti birinchi o'rinda turadi. Albatta. Avvalambor inson hayoti temir topiladi. Shuni temir topiladigan narsa birinchi o'rinda xavfsizlik. Sidenlarimiz koza ekan, ha? Koza. Perforatsionni. Perforatsionni koza, eko koza. Hammasi bor. Komfort. Misol uchun bu lekin ichi vabshe karabl. Qarang, ichiga men oyog'imni uchi bilan bosaman gaz tormozlarini. Orqasiga buklanmaydi xullas. Oyoq buklanmaydi. Orqasiga o'tib ko'rsataman. Mana buni orqasi o'zi vabshe. Mana shuna yotib ketsangiz ham bo'ladi. Sizdan 1.80 urib qo'yasiz bo'yi bo'yi. 1.85 bo'yi. 1.85. 1.85 mana bo'yi. Lekin normalni bemalol ketadi. 3 ta odam bemalol sig'adi aqlsiz. Shunaqa. Lekin buni bo'ku yumshoqligi ham 5 ketdi. Qasan haydab yuraman-da bu narsani. Vabshe. Shuna lijaychilardan ham bo'ku tik-tik. Shuna o'tib ketadi-da bu. Shunaqa. Haqiqatda ham karabilda. Qo'y, mana bu yerga misol 2 kishi degan bo'lsa, bemalol barlari bu. Barlarni qo'yib, kofe ichib, kofe ichib, choy ichib. Kofeni choyni simirib ketsa bo'ladi. Bemalol tovga va qeradir chiqib ketsa bo'ladi. Aka, yaxshimisizlar? Sog'lomlar yaxshi. Xo'p, bagaj qismini ham ko'rsatamiz. A, buni bagaji esa vabshe 4 ta qizni solsangiz bo'ladi. Ha. 4 ta qiz zo'r g'ulib. Buni zapaskasi da katta emas. Bularniki zapaskasi qanaqa bo'lsa, xuddi shunaqa razmerda bo'ladi. Bagaji ham 510 litr. Kattaligini qarang. 100 ta metan qo'ysangiz, Cobalt'ning bagajida yana joy qoladi bitta. Ha. 100 ta metan haqiqatda ham. Orqa spoiler ham LED, polni spoilerlari, orqa faralari ham polni istiga yonadi. GT-Line bilan bu polni tuning bo'lgan bu kabes hozir. Polni GT-Line qilingan. Qo'y, bu nechinchi pozitsiyasi endi? Bu ikkinchi pozitsiyasi. 410 million 900 ming so'm mashinaning narxi. Qo'y, keling qaytadan. O'zi Kia Kabesning nechi xil pozitsiyasi bor? Oho. Kia Kabesda hozirda qarang, oldin 7 xil bo'lgan bo'lsa, hozir deta bir 13 xil pozitsiyasi bor hozir. 13 xil pozitsiyasi. Special ham yana qo'shildi 2024 da. Endi narxi 359 million 900 dan boshlanadi, eng fulli 508 million 900 gacha. Bu hozir ikkinchi pozitsiyasi, narxi 410 million 900 ming so'm. Oq va qora jemchug rangiga 3 million qo'shiladi. Shunda 412 million 900, 413 million 900 bo'ladigan bo'lsa, o'shandan 14.06% mana buni. Qarayim ta ko'rsataman. 410 million 900 mashinaning narxi. O'shandan minus qilamiz. 14.06% 57 million bo'ladi. 353 million. Birinchi pozitsiyasini olasan. Birinchi pozitsiyasi 359 million.
Aa, bu ikinci pesas çekirme bilen 353 milyon getirdi. Bu cevap sizi zor sikletke de bu ya. Bu ne kadar sikletke o boşka salon kuramaydı ya. Boşka salonda yok buna size onçelik sikletke. Endi buna tayyor naqtiga turibdim bu yerda samiglarni. Kabeshlar bemalol ol. Xohlagan rangini keladi, tanlaydi. Mokrasval deylami, qizil deylami. Xo'p, tomnasini bir xil rangi bor. Vobshe tomnasinida. I qora yotadi, o'xshab ketadigan. Qorasi ham oqdan ham hamma rangidan. 13 xil paysa bo'lsa, 13 xil paysasidan ham tayyoriga bor. Hammasidan bor. Sizlar keladilar. Kutib o'tirish kerak. Xohlasalar shtirsa olib ketadilar, xohlasalar avtokredit. Xo'p. Aytib o'tdik, buni qo'ldan kelganda tushuntirib o'tdik. Endi Kia Sportage'ga o'tamiz. Kia Sportage ham ommalashgan. Bu o'zi hammani bilgan deymiz-ku. Hamma o'zi buni biladi. Ha, buni o'zi ko'p. Qarang, bunda ham polni. Tayyor qiltasagamiz bitta qilib. Xo'sh, bitta motorni ko'rsatamiz. O'tkir aka. Hammani bilgan buni ko'pchilik. Bu nima, GK2mi? Yo, bu o'sha GK2 ning matvisi. Zavod qo'ymadi. Ayrilar pul to'lab matv qildirsak, bu zavod qo'ymadi esa. Bu ham 2 motorlik. Atmosferni, benzin tanlamas, yo'l tanlamas, 6 bosqichli avtomat korobka, ABS-lari, gidravlika qismi elektronni bo'ladi. ABS. Chunki yana menga yoqadigani hammasining motori pashti, atmosferli motor. Atmosferni. Pashti hammasini. Endi qarang, bu o'tkir aka bizda hozir Kia'lar misol uchun har bir davlatga qarab ishlab chiqaradi. Misol uchun Osiyoda, O'zbekistonda atmosferni. Ayrim davlatlar bor, 1.5, 1.2 turbinaligi bor. Rivojlangan davlatlarda, benzin yaxshi bo'lgan davlatlarda endi ularda stal turbinalik bo'ladi. Xullas, 2lik turbinami? Yo'q, bu 2 atmosferli. 2 atmosferli. Bu 2 atmosferli. Hammasi atmosferli bizda. O'zbekistonliklarga hammasi atmosferni bo'ladi. Sportage. Buni qarang. Ikin 2024 da keladigan Sarento'la diskası xuddi shunaqa bo'ladi. Mana. 20 diska, ana shu diska Sarento'ning diskasi. Vobshe boshqacha. Esda bo'lsa oldingisi boshqacha edi. 2024 da xudo xolasa Sarento keladi, diskalari xuddi shunaqa bo'ladi. Azgina qoldi unga ham. E'tibor bersangiz, vobshe zo'r. Tanirovkalik qilingan. Salon qismini ham ko'rishingiz mumkin, o'tkir aka. Kozala perforatsionni, xo'p, 9li poliklari, bunda ham start stop, bezprovodnoy zaryadnik, avtohold, ya'ni komfortni hamma narsasi bor. Shunaqa. Xullas, yo'q, kema-da. Bu haqona kema. Kema. Orqasini ham ko'rishingiz mumkin. E'tibor beramiz, mana shular mana. Soykalarga esa glans qilingan, pul sarflamaysiz. Pul sarflab, glans qilaman, boshqa qilaman deb o'tirmaysiz. Mana bu xarid qilib miniladigan mashina, buni sotib olasiz, pulni to'lab minasiz. Hech narsa raqsa qilmaysiz. Pulni to'lovni qildingizmi? Tamom, oylar mindirasiz. Bitta raqsa qiladiganingiz, agar xohlasangiz, tanirovka qilasiz. Mana ko'rsatdim. Bo'ldi, bo'lsa qolgan hech narsa raqsa yo'q. Mana shu yerga mana menejerlar hammasi yetarlicha bor. Albatta, menejerlar. Kelsak agar bir kunga ishimiz yetkazib. Albatta, keladilar, nima uchun ko'radilar. Menejerlar tushuntiradi. Shu yerdan dogovorni oladilar, shartnomani. Shundoq bo'yib qo'ysalar, bank banka shuni apparatdan qo'yadilar. Banka shuna chiqib, shuna mashinaga ketadilar. Shuna chiqadilar, shuna mashinani chala moykachalar qilingan. Shuna. Ketib, kechqurun. Ha, moyka qo'yganlar podarka. Ha, u avtosalon hisobidan moyka obligatoriy bo'ladi, sovg'a ham beriladi. Shuna, sovg'a ham beriladi. Sovg'a avtosalonimiz tomonidan. Avtosalonimiz Kia Bukhara avtosaloni tomonidan. Endi u sovg'alar aytamiz, sovg'alar sevila qolsa nimaligi? Kia'ning brendi tushirilgan narsalar emas, to'g'rimi? Kia'ning haqiqiy originallari. O'zi eng original. Oddiygina igrushka bo'lsa ham, farzandlarimiz uchun hech qanday zararsiz, tabiiy materiallardan tikilgan oddiygina igrushkalar. Aytib qo'ydik-ku nimaligini. Bu birinchisi. Xo'p, endi keling, buni necha xil pozitsiyasi bor va narxlari necha xil? Xo'p, buni hozirda 7 ta pozitsiyasi bor. 7 xil pozitsiyasi. 7 xil pozitsiya hozirda, lekin qarang, bu ikkinchi pozitsiyasi 449 million 900 ming narxi. Birinchi pozitsiyasi 409 milliondan boshlanadi. Eng puli bo'lsa 520 524 million 900 ming so'm. 574 million ekan, uzr. 574 million 900 ming so'm. Mana shu yerda hammasi ko'rsatilgan. Hozirda 1 2 3 4 5 6 7 ta pozitsiyasi bor. 7 ta pozitsiyasi bor. Bu ikkinchisi. Style Light FD faqat 14 degan. Style Light bor. Unda xuddi shunday bo'ladi. Komplektatsiya qolgan joylar faqat bitta ortiqcha kromkasi bo'ladi, polni privet. Mashina 4 tala balonni ham tortadi. A bunda faqat old tortadi. Peredni. Peredni desha. Xo'p, keling, endi mana bu
Seltz. Kia Seltz'ga o'tamiz. Kia Seltz avtomashinamiz bu ham Kia ni nima deydi, nomini ko'targan avtomashina. Bu 2022-yillarda esa bo'lsa qanaqa mod trendga bo'ladi bu. Opsiya. Kim bo'lsa Seltz ol. 23-ga. Bilmaydi Seltz'ni. Ko'rmagan, lekin keladi. Seltz olaman ha. Ha, Seltz. Nomiga nomini chiqarib bo'ldi bu narsa o'zi. Sababki o'zini qanaqa mashinaligini o'zi xalqqa ko'rsatib bo'ldi. Bizga hammaga ko'rsatib bo'ldi bu narsa. Haqiqatda ham e'tibor beramiz Behruz. Kia endi brendda baribir. Miravoy brend bu. Bu faqat O'zbekiston uchun emas. Miravoy brend bu. Ha, Kia degan paytga ham komfortni, ham sifatni, ham bezapasnostni. Bezapasnostni tasavvur qilish kerak tamam. Albatta. Bu narsani o'ylamay o'tirmaysiz. Kia deysiz, komfort, bezapasnost i sifat. Sifat, haqiqatda. Kachisva. Bu ham 2 lik atmosferli motor. Keyin bu 6 bosqichli avtomat korobka, ну, buni korobkasi variator. Ya'ni bu degani rasxodni kamroq qiladi. Buni shaharni ichida rasxodi 6 yo 6, trassaga chiqdingizki 4 6 ga tushadi. Bu haydash manevringizga bog'liq. Agar faqat sport yo qo'yib gazini berib haydasangiz, hech qaysi mashina 6 6 yetmaydi. Öndən ko'tariladi. Bunga ham ayzo bu narsalar, men ko'zim bilan ko'rdim, hozir metan ustanovkadan kelyapman. Kia Seltz'ga. Albatta, metan qo'ydim. Metan. Ko'zim bilan hammasi bo'ladi bunga. Ko'zim bilan ko'rdim. Ko'z bilan qo'yilibdi o'zi. Qo'yilibdi. Metanni ustanovkaga. Metan ustanovkaga bo'lyapti. O'zimizda ham bu narsalar bor. Ko'zim bilan ko'rdim, sababki ko'zim bilan ko'rmagan bo'lsam ishonmasdim. Ko'zim bilan ko'rdim, ustalar ishlab turibdi, metan ustanovkaga bo'lyapti. Metan bo'lyapti. Kia Seltz'ga. Endi ayrimlarga to'g'ri, masalan, shu ayrimlar havas qilishadi, Kia olishadi. No, rasxodni bilasizlar, baribir rasxod benzin bizada bunaqa emas. Benzin bizada qimmat. O'sha uchun metanchani bosib bemalol haydab ketaverasiz. Qo'yib, endi Behruz buni salon qismini ko'rsataylik omonlarimizga. Keling. To'g'ri, salgina yoping, bo'lsa eshigini ochaylik. Bunda ham 5 ключевой доступ. Salon qismini qarang. Ota go'zal dedi-ku. Ota komfort. Cruise control. Multimedia rul. Mashinani o'toldirish start stop bilan. Climate control. Xo'p, rejimlarni almashtirish. Sizning podagrev, zadniy vid kamera, oldi orqa park troniklari, tog'dan tushishga spust, podagrev sizning ruchnoy qo'l tormozi, avtoxodlari, monitori sensorli, zavodskoy sambuferi. Kolonkalari yumshoq koja. Qo'lingiz tegadigan joy, qo'lingiz masalan qayerga qo'yasiz? Koja. Koza, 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 rindigiz koza. Podagrev sizning. Xullas, akustikalarni aytaym Behruz, skromni ekanda. Ortiqcha narsa yo'q. Ha, ortiqcha kinokalar. Hozir qarang. Endi bu narsa mashina ko'rayman hali. Buyog'i bilan koza qiladilar, buyog'i bilan koza qiladilar. Buyog'i o'zi eng qimmat mashinaga haq, nima, brendi mashhur bo'lgan, keyin ham bilamiz endi dunyo. Boshqa dunyo brendi bilan taqqoslagan taqdirda buyoqlar hech qaysi biri koza bo'lmaydi. Tushayotgan paytda oyog'ingiz teksa qirilib, ko'zi yirtilib ketadi u narsa. Qanaqa natural koza bo'lsa ham. O'sha uchun bular aqlli ishlab chiqarilgan, kerakli joylari, odamga komfort joy, ortiqcha narsalarsiz skromniki. Hech qanaqa lishin narsasi yo'q. Xullas, buni necha xil pozitsiyasi bor endi Behruz? Xo'p, bunda ham 3 xil pozitsiyasi bor. Aha. Style, Prestige, Premium. Aha. Narxlar bo'lsa 379.900 dan boshlanadi. Xo'p. 439.900 gacha. Bu hozir 379.900 ligi. Bunda birinchi pozitsiyasi. Birinchi pozitsiyasi. 10.69% chegirma bo'ladi. Ta narxni avtokredit yoki 100% to'lovga. Keyin buni rasrochkasi ham bor. Boshlang'ich 10% bilan hammasi bor. Nafaqat buni. Barcha Kia avtomobillarga boshlang'ich 10% bilan bor. Mana. Xo'p, Sportage'ni aytdik. K5'ni ham aytib bo'ldik. Keling mana xalqimiz endi biznes oilaviy ham biznes uchun ham turizm uchun ham o'z oila uchun ham eng zo'r mashina bu Kia Carnival. Endi bu o'zi boshqa dunyo. Shunaqa. Pachkasidan minaman deganlar bo'ladigan bo'lsa, marhamat, ayiz obunachilar o'zi ko'rsatib o'tamiz. Keyin o'tkir aka, bu Carnival mashinasi Koreyani o'zida 6 oy kutiladi bu narsa. Da. Bu 2 turbina dizel motori. Bor shuni 3.5 atmosferligi. Mana. Lekin men Kia Carnival ga 5 ketganim yumshoqligi. Yumshoqligi
Hozir kechagimizga o'zimiz O'zbekiston aka-ukalarimiz, O'zbekiston aka-ukalarimiz ham bu avtomashina bilan dunyoni kezmoqda. Ha, ko'pchilikni ko'rdim misol uchun. Dunyoviy sayohat. Ayvashlarni ko'rdim, yana boshqalarni sayohat qilib futbolga borib, Qatarga shunaqa. Ketasizlar, chunki bu bilan uverinda hamma. Shunday. O'zlari ham bilishadi, kiya qanaqalik mas'uliyatiga. O'zingiz bilan ehtiyot qism olib chiqmaysiz-da. Ha, u narsada, u 100% aniq narsa. Shunday, o'zingiz bilan uni olasiz zapas, buni olasiz zapas. Mashina uni bilish mumkin, buni bilish mumkin degan narsa. Zapas olishingiz mumkin, faqatgina chanqagan paytingizda yo'q, qorningiz och qolsa, o'sha narsani olishingiz mumkin. O'zingizga. O'zingizga zapasga olishingiz mumkin. Lekin mashinaga emas. Avtomashinaga yegulik kerak emas. Ha, avtomashina uchun olinmaydi zapasga. Sababki buni sifat bo'yicha aytganimizdek. Xo'p. O'tkir aka. Aha. Mana. Barini qarang. Barini kengligini. Baravi 2 metr bu. 5 metrcha bor ichiga bemalol olib yosh bo'lasizni cho'miltirsangiz. Ha, shunaqa. Xo'p, bitta-bitta tushuntiraman. Multimedia rul. Aha. Cruise control. Adaptivni cruise control. Polosa udержатель. Distansiya ushlaydi. Datchik dajdasi, datchik sveta. Orqa bagaj ochilish, ikki yonli ochilishlari. Skorost richagi shaybalik. Rejim 4 talik rejimda ishlaydi. Qo'l tormozi elektronli. Avto hold sizni ham qizdiradi, ham sovutadi. Rul qizdirish, oldi orqa parktroniki 360 gradislik kamera. Bunda triox zona kilometr kontrol o'zi. 360 kamerasi, slipway zonasi, ikkita lyuk. Ko'rishingiz mumkin. Ikkita lyuk. Ikkita lyuk. Haydovchi uchun, keyin orqadagi passajirlar uchun. Orqadagi passajirlar uchun. Orqa ham kapitanskiy sidene. Oddiy sidene emas. Ko'rdingiz do'stlar, perforatsionli. Ham qizdiradi, ham sovutadi. Ham qizdiradi, ham sovutadi. Bu eko koza emas, bu napa koza. Bu haqiqiy original naturalni koza. Behroz sizga savol, bu necha o'rindiqligi bu? Bu hozirda 7 o'rindiqligi. 7 o'rindiqligi. Yana ko'proq o'rindiqligi bormi? 8 kishiligi bor, 7 kishilik bor O'zbekistonda. Hozirda endi oldin bor edi, konverdan o'rtasalda unasa 11 kishiligi bor edi, 9 kishiligi bor edi. Hozirda faqat 7 kishi va 8 kishilikdan mavjud. Mana misol uchun ko'rishingiz mumkin, price-imizda o'zi aytib o'tilgan bu narsalar mana 8 kishilik, 7 kishilik, 7 kishilik, 8 kishilik. Tarpedaga e'tibor beramiz, tarpeda koza. Albatta, tarpedalar koza, rullari koza. Mana bu qo'l qo'yadigan joylaringiz ham koza. Yumshoq plastik bilan ichlari bo'lsa black piano qilingan. O'zi hech narsa qilib o'tirmaysiz bunga. Shunday, shunday. Bunga tayyorlovka ham kerak emas. Orqasini o'ziga setkasi bor. Bemalol o'tirdingiz, polni bak benzinchani soldingiz, cho'ntakka pulni soldingiz, qo'shiqni zo'rini qo'yasiz, bespravodnoy zaryadnik, shunday qo'shiq qo'yib o'tiradi, kino xohlasangiz kino desangiz, kino qo'shiq desangiz qo'shiq. Yo'l bo'lsangiz. Ko'rib, bemalol uydagilar bilan oila a'zosi bilan. Shunday. Xohlagan joyingizga boraverasiz. Yo'l bo'lsangiz-da. Bemalol ketaverasiz, qo'rib qolasiz. Shunday. Endi buni g'ashti boshqacha-da bu narsa. Shunday, shunday. Masalan, e'tibor bering, ko'pchilik hozir yaqin o'rtoqlar bilan, do'stlar bilan sayohatlarga ketadi. Behruz. Na, og'aynlar bilan. Og'aynlar bilan sayohatga. Sizlarga e'tibor beringlar, sizlarga kak massajni sizlarga bordam uni. O'tirasiz, charchasangiz, shofirlar o'rin almashasiz, ukangiz bo'lsa agar yoki o'g'lingiz bo'lsa agar, o'g'lingiz bilan shuna o'rin almashasiz. Ketopsizda mazza qilib, kapitanskiy sidenda. Yotqizsangiz ham bo'ladi, lekin orqadagilar qiynalib qolishadi-da bu narsaga. Mana lyuklari osmonni tomosha qilib bemalol ketsangiz bo'ladi. Nimalari hammasi bor. Klimat kontrollari, ya'ni zaradchiga 100 bi. Komfort narsan hammasi bor. Mana. Nima desangiz, barcha komfortlari bor. Shunday. Bu narsada. Bosh manimcha boshqa ortiqcha hech narsa kerak emas deb o'ylayman bu narsaga. Uzoq yo'lga chiqsangiz ham eng asosiysi yumshoqlik, sifat va eng bezapasiz. Bezapasiz. Shunaqa. Eng keraklisi shu. Orqasi ham splashnoy, ha? Ha, orqasi ham tekis ketgan. Karneva. Qo'y, bu hozir yoqilg'isi dizelligi. Bu dizelligi. Xo'p, faqatgina mana shu paysasida dizelligi bor. Qolgan barcha paysasi atmosferni. Xohlasalar dizel, xohlasalar atma. E'tibor beringlar, oynaga ham Kia brendi tushirilgan mana. Hamma narsasi o'zini
Koreyadan ishlab chiqariladi. Boshqa joydan, nima, buz zapchasi boshqa joydan, buz boz zapchasi boshqa joydan. Hatto Xitoy mashinalari ham o'zi qopdi-ku. Buz zapchasi boshqa joydan chiqadi, lekin o'sha Xitoyniki. Na. Xitoydan chiqariladi. Keling, endi buni bizaga necha xil pozitsiyasi bor va narxlari bilan tushuntirib o'tsangiz. Xo'p, hozirda buni 4 xil pozitsiyasi bor. Aha. Tayyori faqat menimcha adasi yo'q. Tayyor hammasidan bor. Aha. Hammasidan tayyor faqat 741 million. Men ya'ni ana shu pozitsiyani, fu pozitsiyani benzinlikdan tayyor yo'q. U ham bu shartnoma olsangiz agar 1 haftada kiradi uzoqqa. Bunda ham chegirma 69% i rasrochkalari ham bor. Rasrochka qora oxir xarid qilsangiz ham bo'ladi, 100% to'lab olsangiz ham bo'ladi. I tayyor, qora, oq rangi bor, hamda buni tomnasin rangi bor. Lekin asosan, ya'ni talab kuchlisi faqat oq va qoraga O'zbekistonda. Bu mashinaga. Faqat oq va qoraga. Xo'p, narxini aytdikmi? 740 million to'qman ko'rishingiz mumkin. 740 million 900, ya'ni eng nimasi full pozitsiyasi 519 milliondan boshlanadi. Yana kelib avtosalonga bemalol tashrif buyurib, yoki telefonga qilib, bemalol har birtasidan ma'lumot olishingiz mumkin. K8chi, K8. K8 bu legendarni faqat yagona o'zi. Aha. Bundan boshqa pozitsiya ham yo'q. Faqat bitta o'zi. Yakka yagona dedik-ku. Ha, yakka yagona haqiqatan. Bitta mana shu pozitsiyasi bor. Narxi 729 million 900 ming so'm. Aha, mana. Qora rangi bor, oq rangi bor, hamda mokri asfalt, yashil rangi, endi u noyob rang. Bilamiz, undan ham bor, ochildi shartnoma. Topsa bo'ladi. Topsa bo'ladi, bor, shartnoma bor, yo'q. Shartnoma bor. U uzoq bilan 2 hafta keladi u rangdan. O'sha rang. Qolgan qora, oq ranglari tayyor. Aytganimdek, hammasidan tayyor. Tayyor. Hammasidan. Bunda ham, xo'p, chegirma 0, ya'ni 5% bunda chegirma bor, lekin rasrochkasi yo'q. Nima, bankni ham o'zlari topadilar. Aha. Mujozni o'zlari xarid qilsalar bo'ladi. Bu motori 3.5 atmosferni. Motor qismini bitta ko'rsatamiz, aytib turaka. Ha, oching motor qismini ko'rsatamiz. Bitta ko'rsataylik. Bahaybat mahluqni 300 ot kuchi. Mana 300 ta ot mana shu yerga joylashgan. V-obrazni 6 porsionlik atmosferni motor. Metan, ishonasiz shunga, metan ham propan ham beradi. Ha, shunga. Metan ham propan ham bemalol ketaveradi. Elektronik gidravlik rul. Kapotni zaten polni zabit etmagan ekan, motor bilan. Motor, katta motor. Polni katta motor bilan. Qo'yib, keling endi salon qismini ko'rsataylik. O'tkir aka, siz bitta bu tarafidan ko'rsang o'zingiz. Haydovchi tomonidanmi? Haydovchi tomonidan bitta ko'rsang. Beskuluchoy do'stob, ochilishlari obязательно. 360 kamera. Endi beskulchoy do'stob bo'lmasa ham. Bo'lmasa bo'lmaydi bu narsaga. E'tibor bering. Xo'p. Sizning nazingizga oddigina sizning nazingizga e'tibor bering. Napa koza bu, haqiqiy. Original koza. Skorus rishagi, ya'ni shaybalik. Rejim almashtiradigani. Bunda ham avto hold, old orqa park troniga, datchik deraza, datchik sveta, samotormozhenie, adaptivni cruise control. Siz endi boshqaruvni qarang. Ana bu knopkasi sizning massaji. Qorasi. Massaj zenesi ham bor. Okay. 3 xil nima? Sizning pamet. Ya'ni 3 kishiga moslab bemalol. Chunki biznes klass mashinalarda bilsangiz, 24 soatni 3 ga bo'lsak, 8 dan to'g'ri keladi. Har bitta shofer biznes klass yuradigan, ya'ni biznes klass yuradigan odam har 8 soatda odam almashadi. Almashib turadi. Tomlar ham panorama. Panorama i keyin nima? Alcantara qilingan. Sensorni svet yonishlari, bu yoqlar ham polni sensorni tablosini ko'rasiz, head-up displeylari, orqa o'rindig'i ham istadi sovutadi. Buni oldi ham istadi sovutadi, rulni qizdirish funksiyasi, xo'p, bezprovodnoy zaryadnik, USB, fleshka uchun joy, i keyin yangi iPhone'larda, ya'ni nimalik? USB. USB esa. Ya'ni komfort parçası mücassam. Şuna bak. Orka görünüş. Orka sen bunu uzunluğu hem uzun. 5 metreden ötük etedim. Ayrıca mesela kılıçadık o. Masada kılıçadık hepsi nima. Yani kütarıp, bortırıp ayıtsaydı. 5 metrelik kim nima crossover dedik o ciplaga. Bana sedan, o değil sedan 5 metre. 5 metre sedan. Hakikaten uzun boşuna kadar. Silikon zonalari. Xo'p, buni narxi nech pulini Behruz? 729.900. Aha. 5% sikka qilib beramiz chegirma bilan. Lekin avtokreditga ham, rasrochkaga ham yo'q, avtokreditni ham
mijozni o'zlari topishlari kerak. Hal qiladilar. Hal qilishlari kerak. So'y, keyingisi bu K9. Bu legendarni K9. Bu O'zbekistondagi eng birinchi premier. Dehruz. Labay. Bu uzunligi buni 5 metr emas, bu 6 metr bo'lsa kerak, ha bu. Ha, shunday bo'lsa kerak bu. Bejidan balzoroq bu. Vasha boshqa narsa. Labay. Kabotonun qismini qarang, xuddi burgut yo'qsa, qanotni qushiga o'xshab qilinganda bu, shamolni kesish uchun. Kelib bir salon qismini ko'rsatarim shuni. Birinchi o'rinda salon qismini. Qaysi tomondan? Bu yerdan ko'rsangiz, bu yerdanmi? E, mana shu yerdan ko'rsataman. Xo'sh. Mana. Ishini ko'ring. Bu je ko'z bilan o'zi odam buni tasavvur ko'z bilan tasavvur qilib bilasiz, lekin til bilan aytib bilmaysiz qay darajada komfortligini. Shunaqaligi haqiqatda ham. Bu je o'tirsangiz boshqa narsada bu. Go'zal. Ushbuni ushlasangiz qarang, bu boshqa narsada. Buni ashyosini haydab ko'rgandan keyin shuni sezasiz-da. K9 Buxoroda sotildi. Ha. Bundan xo'p 4 ta sotildi. 4 ta. 4 kishi K9 oldilar. Oq rangidan bitta bo'ldi, qolgan hammasi qora rang. Uchtasi qora rang. Qolgan uchtasi qora rang. O'sha mashhur soat, aytib o'tganimdek, klimat kontrollari, hammasi, xo'p, multimedia, tablosi ham elektronni bo'ladi. Endi bunda seni isitish sovutish bo'lmasa uyat. Ha, uyat haqiqatan. Seni ham sovutadi, ham isitadi. Drive rejimini almashtirish, auto hold, orqaga qaytish, uyga qaytish, ya'ni nimasini? Menyusi, joystiklari, xuddi BMW-ga o'xshagan, xristianlarga o'xshab qilingan. Orqa 360 kamerasi, orqa pardani ko'tarib tushishi, parktroniklari bar, ko'rishingiz mumkin. Barda ham hattoki USB nimalarni qo'ysangiz bo'ladi zaryadga 12 voltlik. Endi sizga nasi buni haqiqiy Napa Koza deyilganda ana shu narsani ko'rsatish kerak. Kim so'rasa Napa Koza bormi desak, mana shu sizlarga haqiqiy natural Napa Koza. Sizga nasi 18 bosqichda ishlaydi. Oldi, orqa, tepa, past, orqasi, orqadagi podlokotniklari hamma narsasi. Hamma narsa skromni, ha? Ishlasa. Buni boksam assistent kechqurunga shunday o'tirasiz. Eshikni yopasiz. Salon assistentini fiolatga qilib qo'ysangiz, yoki bo'lmasa boshqa yashil rangdan qilib qo'ysangiz, o'sizlar bular bo'lib ketar. Stoykani ham tom polni tanib nima? Alcantara. Alcantara'nın en haqiqiy originali. Haqiqiy Alcantara. Xullas bu behruz bunga nima ishlatilgan bo'lsa ham hammasi haqiqiy. Chunki narxi ham buni bilamiz, kam emas. 1,129,900 so'm buning narxi. Shunaqa. Chegirmasi 10.69% bilan 120 million skidka bo'ladi bundan. 120 million so'm. Xullas o'zi aytib. Bespravodnoy zaryadniklari. Подстаканниклары. Пожалуйста, хама насасы бар. Хулас зөр машина. Машинага өзі бүнге тарифлашыға сөз жоқ. Тарифлашыға тіл ожиз. Ақатты. Хөп, енді түшін мүні. Орқасын ема? Орқасын салон. Керекли жойларын ем. Багаж ағы көрсетедік. Орқа салон ем шына бітті өтірін. Бемалу. Мен бұны ол деген аз. Orqasiga mazza qilaman. Mana. Nima deyapti bu? Endi bu boshqa narsa aytib turaka. Aytadiki, hayda Dubayga qaradi. Xuddi shunday-da. Habibi, come to Dubai. Xuddi shunaqa. Televizorchalari. Shu narsaga shu e'tibor beramiz. Orqasigacha Maybelline deb ishlatilgan ekan. Maybelline qilib ishlatilgan. Har bitta passajerga bitta monitor. Orqadan misol uchun oldindagi multimediyani boshqarsangiz bo'ladi. O'zingizdan ham ko'rsatadi, undan ham bir xil ko'rsatadi. Xohlasangiz oldindagini o'chirib qo'yasiz, xohlasangiz yo'q qo'yasiz. Siz yana sovutish, isitish, avtoga qo'yish, klimat kontrollari ham shu yoqdan upravlay qilasiz orqadagisini. I mana bu yoqdan ham keladi klimat kontrollar. Bu yoqda endi kostyum ilish uchun. Narsalarni ilish uchun javob. Haqiqatda bunga qarang. Bu oynasi hayotingizga bo'lak o'zgarishlarni ko'rib turasiz. Qani qay darajaga o'zgaryapsiz, qay darajaga o'zgaryapsiz? Haqiqatda ham. Siz bilan. Bitta kropkani bosasiz, o'zi oldiga ketib charchagan bo'lsangiz, o'zi sizga moslaydi.
Qoyillik ney. Sinib tinchi bo'lgan odamlar edi. Tinchi emas edi, shu bitta narsa ixtiro qilmadilar-da. Shuni. Ham suvda, ham suzadigan, ham uchadigan, ham yerda yuradigan mashina yo'qda. Bitta bo'ldi, qolgan hamma narsa bor. Xullas, buni narxi nech bo'ladi, Behruz? Bu 1 milliard 129 million 900 ming so'm. Chegirmasi 69%. Shunda sizga 20 million so'm skidka bo'ladi. 120 million. Kichkina pul emasda bu. Shovqin ham eshitilmasa kerak, tashqaridagi shovqin. Bitta fikring. Hozir old oynalari, old ikki oynasi ochiq. Orqasini o'zida o'zi shum yo'qda. Eshiklar ham bo'ku. Davochiklik. Davochiga o'zi shunday qo'yasiz, o'zi tortib oladi. Mana. O'zi eshitildi. Davochiga haqiqatan. Yozur Behruz. Siz o'tirib qolayapsiz odam. Tushkis kelmaydi bunda. Tushkis kelmaydi haqiqatan. Xullas endi Behruz avtomashina komfort, biznes klass, aytganingizga o'xshab prezidentlar minadigan mashina. Albatta. BMW, ya'ni o'zini sevadigan komfortni his qilish, haqiqiy komfortni his qilaman desangizlar, marhamat. Marhamat. Bitta motorni ham ko'rsatamiz buni. Davay ham mayli. Buni motori K8-nikidan ham katta. Xo'p, buniki 3-3 motor, no, qarang. Unda 3.5 motor. Lekin nima, farqi ikkalasini qarang, bu tezroq, sababi unda MPI motor, a bunda bo'lsa GDI motor. Motorni kattaligini qarang, undan katta motorda bu. Razgoni 5-2 sekundga 100 ga chiqadi. A K8 bo'lsa 608 sekundga 100 ga chiqadi. Kim bo'ladi? Yoqilg'i benzin. Yoqilg'isi benzin. Bugun ham ushlab turishdan qanaqangi stoygalar qilingan. Sababki sifat mustahkam. Motor katta bo'lgandan keyin mashinani olib siljitib tashlaydi o'rnidan. Shunga qarab harakat qiladi. Datchiklari misol uchun mashinaga yoki pishxodga yaqinlashganingizda o'zi sama tarmozenisi, kamerasi, faralari ham buni xuddi BMW'ga o'xshab, oldingizdan mashina kelayotgan bo'lsa agar o'zi past bo'ladi-yu, yana ham qaytib ko'tariladi. Pishxod odamning ko'zini olmaslik uchun. Shu darajada aqlli qilib ishlab chiqarilgan. Odamdan nima aqlli? Odamdan tezroq. Aqlsiz odamdan nima aqlli? Ayrolarimdan ko'ra yaqinroq. Ey, go'y bir haydovchilar bor, Behruz aytaman. Nagli danli bilan keladi-da. Nagli danli. Yana o'chirmaydi hamda. O'chirmaydi. Bu yon tomonga turib danli bilish qilgansizdan keyin o'shani ham bir martasiga olmaydi-da. 5 marta signal chalishingiz kerak. 5 marta danli bilish qilasiz, keyin yetib boradi. Ha, znaysiz, mana mashinaning farasi danli ekan deydi. Tabloga qaraydi, tablo danlini nima qilib turdi. Agar bunaqa komfort bo'lsa agar, bularni o'zi pastga tushirib, o'zi ketadi. Aytamanki, bu bir aqlsiz odam naqlli ekan bu. Xullas, bu endi kiyani kiyani transformer mashinasi. Transformer. Transformer desak transformer. Ya'ni aqlli mashina. Bu Jeva 6 bundan ham aqlliroq. Bu pastda bu bilan bir xil. Bu elektro krossover O'zbekistondagi yagona ofitsialni elektro krossover. Bu hozir GT Line paysasi, ya'ni eng fulli 899 million 900 ming so'm mashinaning narxi. Bir zaryaddan necha kilometr yuradi? Bitta zaryad bilan 580 km yuradi. 580 km ham bor, oq rangidan bor. Yuribdi, agar ko'rgan bo'lsangiz aga, o'sha kishidan so'radik, shaharning ichida endi u kishi bosmasdan haydaydilar. Pechkani ba'zida yoqmaydilar, unchalik baland qilmasdan. 180 km, 580 km masofani bosib o'tdim. Normal 600 gacha boradi. Buxoro shahrini ichidan turib Toshkent shahrini ichiga kirib boradi. Kirib borasiz. Bir xil cruise controlchani yoqib, bir xil hayda bo'lsangiz agar Toshkentgacha to'xta, bilasiz, mashina qancha to'xtab haydadiki, to'g'rasiga o'g'unicha rasxod yana ham ko'payadi. Shunaqa. Xo'p, endi buni narxi necha pul? 899 million 900 ming so'm buni narxi. Chegirmasi bo'lsa 69%. I rasroska orqali xarid qilsangiz ham bo'ladi. Avtokredit orqali xarid qilsalar ham bo'ladi. Ham bo'ladi. Qo'yib aziz obunachilar mana. Xullas sizlarga bugun 2024-yilning 10-yanvar kuni bomba yangilik. Kiyani yangiliklarni sizlarga ko'rsatib o'tdik. O'ylaymizki, sizlarga tayyorlagan videomiz manzur bo'ladi. Xullas 2024-yil boshlandi. Bemalol kelib endi mashina xarid qilsangizlar bo'ladi. Arzoni, qimmati hammasidan bor biznes klass deysizmi? O'tirmaysiz mashinani. 102 dona bu. Shunchaki og'iz bilan aytganda oson, lekin 102 dona mashinani tasavvur qilib bo'lmaydi.
Qancha joy oladi bu narsa? 5 gektar joyga sig'adigan mashinalar. Kerakli bu narsa. Tembolik karnival yo'sagan bo'lsa-ga, buni uzunligini qarang. Qasakizlarni. Shunaqa. Foyli qator qilib ter qo'yilgan hammasi. Shunaqa. O'sha aytgandek, legendarni jentrani choyni ichib oladigan dedik-ku toshkentliklar. Ha, ha. Ana shu mashina. Shunday. Ana shu mashina bo'ladi. Razgon deysizmi, sifat deysizmi, marafet deysizmi? Buni marafet ham qilib o'tirmaysiz-da. Komfort. Optra, amerikanka, zimmer, shumka qil. Chiqol polik taq, boshqa narsa qil, tayyorda bu narsaga. Olasiz, minasiz, chiqasiz, maza qilib haydaysiz. Xullas Behos, videomiz ham oxirlab qoldi. Obunachilarimizga aytadigan so'zlaringiz bo'lsa, marhamat. 2024-yil hammaga omadli kelgan bo'lsa, avvalan bu. Iloyim. 2024-yilda kamida hammaning uyida bittadan kiyasi bo'lsa. Shunaqa. Xullas bo'lsa, barchaning ishiga ravot. Niyatni ulug' qilaylik. Niyatni yaxshi qilish kerak. Niyatda gap avvalan bor, Alloh xudo xolasa Nömat degenge bitta K5 mi yapta Serhat onu. Nasıl inşallah. Duyumuzga bilsin. Tamam. Aziz arkadaşlar, şunun bile videolarımızı yakullayımız. Sağ ol bilesle, salamat bilesle. Kelgüsü videolarımızda görüşkünce. Sağ olun, salamat bilesle, görüşkünce. Aman bilin. Arkadaşlar, tabriklayımız avtomaşını tam olarak bilsin. Rahmat, rahmat. Üç, Kia Bukhara'dan kirli bana avtomaşını harit kılız. Manaş, iminle şunu olduk. İminle ma şunu olduk ya. Aha. Niyat qilib bo'ldik. Kenzga mashina oldik. 10 minutga dokumentlarni hal qilib berdilar. 10 minutga? 10 minutda. Naqdgami, kreditgami, rasmochkagami? Kreditga. Avtokreditga oldik. Avtokredit 3% to'ladik. Qolgani avtokreditda hal qilib berdilar. Hammasi shu yerda. 10 minut. Chegirmasi 46 million chegirmasi bilan. Aka realni bo'ldi bu, to'g'rimi? Realni bo'ldi hammasi. Realni bo'ldi. Realni bo'ldi. Bemal, aka siz Buxoro shahridanmisiz? Buxoro shahar asosiy 5.1. Mana. Buxoro mashina ham begona joyga ketmaydi. Rahmat avtosalonga. Mahmud aka yordam berdilar. Menejer kishi. Ha, menejerga kattakon rahmat. Bu 3-chi mashina olishimiz. Kia Carnival K5 olgandik, ana bu 3-chisi nasib qilsa. Aka xudo xolasa bundan zo'rlari nasib qilsa, nasib esa. Kia Buxoroga rahmat. Mahmud aka abdinna. Mana. Odamlarga abdinna. Odamlarga. Sizga ham omad, Buxoro kanalidan nasib qilib ko'rishingiz mumkin. Aha.